Mana bugun tumanimizning So'lim istirohat bog'ida Navro'z bayrami munosabati bilan tadbir tashkil qilingan. Bu tadbirda tibbiyot birlashmamizning barcha xodimlari faol ishtirok etmoqda. Shu munosabat bilan tibbiyot birlashmamiz barcha xodimlarini chin qalbimdan, ma'muriyatimiz barcha xodimlarini nomidan chin qalbdan tabriklayman. Navro'zimiz qadriyatlari boqiy bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin. G'ijduvon tumanida katta bir bayram, Navro'z bayrami bo'lmoqda. Men shu fursatdan foydalanib tibbiyot birlashmasi tomonidan hammani bu shukrona kunlar bilan tabriklaymiz. Osmonimiz musaffo bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin. Prezidentimizga rahmat, shunchalik sharoitlar yaratib berganlari uchun. Bugun hammani kayfiyati bayramona. Rahbarlarga rahmat deyman, shu ishlarni tashkil qilib berganlari uchun. Biz juda xursand. Navro'z bayrami muborak bo'lsin. Navro'z ayyomini munosabati bilan men o'z nomimdan, mana kollektiv nomidan mana shu qutlug' ayyom bilan barchalaringizni tabriklab qolaman. Sharqona yangi yil hammamizga muborak bo'lsin.